Janubiy Kavkaz tarixi. Ushbu suratda milodiy 4-asrda mavjud bo'lgan Janubiy Kavkazdagi davlatlar tasvirlangan. Kavkaz orti mintaqasi bugungi kunda dunyodagi eng ko'p chegara nizolariga ega hududlardan biri hisoblanadi. Checheniston, Ingushetiya, Gruziya, Janubiy Osetiya, Gruziya, Abxaziya, Armaniston, Ozarbayjon kabi qarama-qarshiliklar haligacha o'z yechimini topgani yo'q. Muammolarning ko'pligi tarixiy meros bilan bog'lanadi. Mintaqa tarixiga nazar solinsa, Kavkazdagi ilk davlat Gruzinlarning qadimgi Kolxida qirolligidir. Bu qirollik haqidagi ilk ma'lumotlar miloddan avvalgi 1000 yillik o'rtalariga tegishli. Keyinroq Buyuk Yunon kolonialashtirilishi davrida mintaqaga Yunonlar va Ellinizm ham kirib keladi. Armaniston tarixchilari mamlakat tarixini qadimgi Urartu davlatiga bog'laydi. Bu davlat hozirgi Van, Urmiya va Sevan ko'llari orasida joylashgan bo'lib, Urartu tili ilk arman tiliga juda yaqindir. Tarixdagi ilk arman davlatchilik tuzilmasi esa miloddan avvalgi 585-yilda Ahamoniylar davlati tarkibida tashkil etilgan arman satrapligi edi. Janubiy Kavkaz mintaqasi tarixini shartli ravishda ikki davrga bo'lish mumkin. Xristianlar hukmronligi davri 11-asrgacha. Musulmonlar yoki turkiylar hukmronligi davri 11-asrdan 20-asr boshlarigacha. Janubiy Kavkazda Ahamoniylardan so'ng Makedoniyaliklar, Salavkiylar, Rim imperiyasi va Vizantiya hukmronligi o'rnatiladi. Keyinroq esa Arab xalifaligi qo'shini mintaqaga kirib keldi. Biroq musulmonlarning bu yurishi Janubiy Kavkazdagi diniy demografiyaga deyarli ta'sir o'tkazmaydi. Shimoliy Kavkazda tashkil topgan Xazar xoqonligi mintaqadagi ilk turkiy davlat edi. Arab xalifaligidan so'ng bu yerlar yana Vizantiya imperiyasi tarkibiga qaytadi va Janubiy Kavkazda Konstantinopolga vassal Armaniston, Gruziya va Kavkaz Albaniyasi qirolliklari tashkil topdi. 11-asrgacha bo'lgan keyingi davr yuqoridagi 3 qirollik va Vizantiyaning kurashlari bilan tasniflanadi. 11-asr o'rtalaridan Kavkaz mintaqasiga yangi kuch, Turkiy Saljuqiylar bostirib kiradi. Saljuqiylar qo'shini Kavkazning katta qismini bosib oladi va bu yerga turkiylarning yirik ko'chishini boshlab beradi. Mintaqada Saljuqiylardan so'ng Ozarbayjon otabeklari davlati paydo bo'ladi. Janubiy Kavkaz va Kichik Osiyoni bo'ysundirgan bu sultonlikning poytaxti hozirgi Ozarbayjon davlati hududida joylashgan Barda shahri edi. Naxchivon, Ganja, Shirvon, Boyloqon, Arron va Tabriz kabi hududlarni bo'ysundirgan otabeklar davlatini ilk Ozarbayjon davlatchiligi deb atash mumkindir. Ushbu suratda 18-19-asrda vujudga kelgan Ozarbayjon xonliklari va Yerevan xonligi tasvirlangan. Saljuqiylar imperiyasi zaiflashib, mintaqa mamlakatlari qisqa mustaqillikka erishishdan so'ng bu yerga avval Xorazmshohlar, so'ng Mo'g'ullar bostirib kiradi. Ulardan so'ng esa keyingi turkiy sulolalar, Amir Timur, Oq Quyunli va Qora Quyunli turkmanlar bu hududlar hukmdori bo'ladi. Va nihoyat 1501-yilda Ismoil Safaviy Tabrizni egallaydi va Ozarbayjon davlatchiligi cho'qqisi hisoblanuvchi Safaviylar davlatiga asos soldi. Hozirgi Armaniston, Gruziya va Ozarbayjon Safaviylar va Usmoniylar imperiyasi o'rtasidagi talash hududga aylanadi. Janubiy Kavkaz ikki imperiya tomonidan bo'lib olinadi. Safaviylar davrida Kavkazga turkiylarning yana katta ko'chishi boshlanadi va hozirgi Ozarbayjon xalqi shakllanishida muhim rol o'ynaydi. Ozarbayjonliklar mintaqaning Naxchivon, Ganja, Boku, Shamaxi, Sheki, Tabriz, Ardabil, Igdil, Qorabog' kabi hududlariga o'rnashadi. 18-asr 2-yarmidan Safaviylar davlati zaiflashgach, Janubiy Kavkazning Eronga tegishli qismida bir necha mustaqil xonliklar paydo bo'ladi. Bular Boku, Qorabog', Ganja, Shirvon, Sheki, Quba, Darband, Talish va Yerevan xonliklari edi. Aynan ushbu xonliklar Ozarbayjon va Armaniston respublikasining, ya'ni Yerevan xonligi, ya'ni hozirgi Armaniston respublikasi sarhadlariga asos bo'ladi. Gruziya yerlari esa
Usmonlilar nazorati ostida qoladi va 19-asr boshida Rossiya imperiyasi tarkibiga o'tib ketadi. 19-asrda Kavkazda boshlangan Rossiya-Eron urushlari mintaqaga, ya'ni mintaqa taqdirini hal qiladi. Guliston va Turkmanchoy shartnomalari imzolanishi bilan yakun topgan bu urushlar natijasida Sharqiy Armaniston, Araks daryosidan shimoldagi yillar hozirgi Ozarbayjon, ya'ni Rossiya imperiyasi tarkibiga o'tib ketadi. Ruslar Erondan tortib olingan yerlar, ya'ni yerlarda Yerevan, Ganja va Shamaxiy viloyatlarini tashkil etadi. Arman va Ozar xalqlarini tarixda ham bir-biriga raqib bo'lgan deyish qiyin. Chunki mintaqadagi yetakchilik ko'p asrlar davomida ular qo'lida emas edi. Mo'g'ullar, ya'ni Ilxoniylar, Usmoniylar, Safaviylar va Gruziyada bo'lgani bois bu ikki xalq to'g'ridan-to'g'ri adovatga ega bo'lmagan. Deyarli butun Janubiy Kavkaz bo'ylab arman va ozarbayjonliklar birga yashab kelgan. Xususan 1917-yilda hozirgi Ozarbayjon hududida 450 mingga yaqin arman yashagan bo'lsa, Armanistonning 4 uy, ya'ni uyezdida Yerevanda ham ozorlar aholining 49% ni tashkil qilgan. Ushbu suratda 1-Ozarbayjon-Armaniston urushidagi arman askarlari tasvirlangan. Rossiya imperiyasi 1-Jahon urushi oxirida qiyin ahvolga tushib qoladi. Texnika va resurslar yetishmovchiligiga sabab ruslar Sharqiy frontni ushlashda qiyinchiliklarga uchraydi. Usmoniylar Rossiyaga qarshi urushga kirishi natijasida Kavkazda ham front paydo bo'ladi. Rossiyada fevral inqilobi sodir bo'lgach, Kavkaz fronti zaiflashadi va Turkiya Kavkazda bir qancha hududlarni egallab oladi. Rossiyadagi muvaffaqiyat, ya'ni muvaqqat hukumat tomonidan tuzilgan Kavkaz ordi komissarligi Usmoniylar bilan muzokara olib borishga harakat qiladi. Biroq turklar bu muassasani Kavkaz xalqi vakili sifatida tan olmaydi. Shundan so'ng Janubiy Kavkaz davlatlari Gruziya, Armaniston va Ozarbayjon birgalikda Kavkaz orti Federativ Demokratik Respublikasini, ya'ni KFDRni tuzadi. Usmoniylar yangi federatsiya bilan muzokaralar olib borishga rozi bo'ladi. Ammo respublikalarning manfaatlari bir-biriga mos kelmagani bois bu ittifoq tezda tarqalib ketadi. Natijada Usmoniylarning hujumlari ham davom etadi. Gruziya va Armaniston turk qo'shinlariga kurash olib boradi. Ozarbayjon esa Usmoniylarni qo'llab-quvvatlaydi. Antanta davlatlarining bolsheviklarga qarshi urushi doirasida Kavkazga ingliz qo'shinlari kirib keladi va ular turklarni tinchlik sulhi tuzishga majbur qiladi. 1918-yil 30-oktyabrda tuzilgan Mudros tinchlik shartnomasiga ko'ra, Usmoniylar davlati chegaralari Rossiya bilan urushdan oldingi chegaralariga qaytariladi. Tez orada sobiq ittifoqchilar orasida urush boshlanadi. Avval Gruziya bilan urush olib borgan Armaniston yangi qo'shnisi Ozarbayjon Demokratik Respublikasi bilan ham kurashishga to'g'ri keladi. Boku, Zangezur, Tog'li Qorabog' va Naxchivon viloyatlari tarixan Ozarbayjonga tegishli ekani, armanlar bu yerlarda noqonuniy joylashib olganini da'vo qiladi. 1918-yil mart oyida Bokuda arman va ozorlar o'rtasida nizo kelib chiqadi hamda to'qnashuvlar boshlanib ketadi. Bolsheviklar rasman betarafligini aytgan bo'lsa-da, aslida armanlarga yordam beradi. Bokudagi qirg'in natijasida 3000 dan 10 ming kishigacha, ya'ni 12 ming kishigacha ozorlar o'ldiriladi. Mart qirg'ini ikki xalq orasida ilk dushmanlik olovini yoqadi. 1918-yil sentyabrda ozarbayjonliklar bilan ittifoq tuzgan Usmoniylar kuchlari Bokuni egallaydi va mart qirg'iniga javoban armanlar qirg'inini uyushtiradi. Ya'ni Qatliom davlatida 10 mingdan ortiq armanlar o'ldiriladi. Mudros sulhidan so'ng oktyabr oyida turklar mintaqani tark etgach, arman kuchlari Tog'li Qorabog'ni egallab oladi. Andranik Ozanyan boshliq arman qo'shinlari 1919-yilda Shushani qo'lga kiritish uchun hujumga o'tadi. Biroq ingliz qo'mondonligi buyrug'i bilan ortga chekinadi. Buyuk Britaniya Tog'li Qorabog' va boshqa hududiy da'volar Parij tinchlik konferensiyasida hal etilishini ma'lum qiladi. Inglizlar ozarbayjonlik Xusravbey sultonni Tog'li Qorabog' gubernatori etib tayinlaydi. U mintaqadagi ozor kuchlarini mustahkamlash siyosatini olib boradi. 1919-yil avgust oyida ingliz qo'shinlari mintaqani tark etgach, Xusravbey sulton arman qo'shinlari Zangezurdagi
ozor qishloqlarini talayotgani va odamlarni o'ldirayotganini sabab, ya'ni o'ldirayotgani sabab Zangezurga hujum qilish uchun Bokudan yordam so'raydi. Uning iltimosi qondirilib, 1919-yil 3-noyabrda Ozarbayjon qo'shinlari Zangezurga kirib keladi. Lekin bu hujum muvaffaqiyatsiz tugaydi va Ozarbayjon qo'shini ortga chekinadi. Ushbu suratda Parij tinchlik konferensiyasi qaroriga ko'ra Ozarbayjon davlati chegaralari tasvirlangan. Yashil rangda Ozarbayjon chegarasi. 1920-yil boshida yakunlangan Parij konferensiyasi ham Janubiy Kavkazdagi hududiy muammolarni hal qila olmaydi. Bu paytda ancha kuch to'plagan armanlar Qorabog'ga yordam berishga qaror qiladi. Qorabog'da Navroz bayrami paytida uyushtirilgan qo'zg'olonga javoban Shushada armanlar qirg'ini boshlanadi. Armaniston qo'shinlari Tog'li Qorabog'ga kirib keladi. Biroq ularning bu yurishi 11-qizil armiya ularni bu yerdan haydab chiqarishi bilan yakunlanadi. Chunki bolsheviklar bu paytda mustaqil Ozarbayjon respublikasini tugatgandi. Naxchivon uchun janglar ham Ozarbayjon foydasiga hal bo'ladi. Bu yerda Usmoniylar va Ozarbayjon kuchlari armanlarni mag'lub etadi hamda 1920-yilda 11-qizil armiya egallashi bilan viloyat Ozarbayjon yuridistik, ya'ni yurisdiksiyasiga o'tadi. 1920-yil aprelda mustaqil Ozarbayjon, 1921-yil iyul oyida esa mustaqil Armaniston respublikalari tugatilib, SSR tarkibiga qo'shib olinadi. Nihoyat, 1921-yil 5-iyulda Yosif Stalin raisligidagi bolsheviklarning Kavkaz komiteti Kavbyuro Armaniston-Ozarbayjon mojarosi bo'yicha yakuniy qaror qabul qiladi. Qorabog'ning tog'li qismi Ozarbayjonga o'tadi va 1923-yil iyul oyida Ozarbayjon tarkibidagi Tog'li Qorabog' avtonom viloyati tashkil etiladi. Zangezur esa Ozarbayjon tomonidan do'stlik ramzi sifatida Armanistonga beriladi. 1921-yil oktyabrda Kars shahrida Rossiya, Gruziya, Ozarbayjon, Armaniston, SSR va Turkiya o'rtasida shartnoma imzolanadi. Unga ko'ra Naxchivon viloyati avtonom huquqlar bilan Ozarbayjon tarkibiga o'tkaziladi. Turkiya va Rossiya Naxchivon avtonom respublikasi maqomining kafillariga aylanadi. Buning evaziga Turkiya Aleksandropolni Armanistonga, Karsni esa Gruziyaga berishga rozi bo'ladi. Shu tariqa Sovetlar hukumati Janubiy Kavkaz muammosini hal qiladi. SSR tarkibiga kirgandan keyin ham Tog'li Qorabog' va Naxchivon muammosi saqlanib qoldi. Stalin davrida armanlarning Tog'li Qorabog' bo'yicha da'volari shafqatsizlik bilan bostirilgan bo'lsa, keyingi davrlarda viloyatda kichik namoyishlar bo'lib turadi. 1985-yilda Gorbachev SSRda qayta qurish siyosatini boshlagach, Janubiy Kavkazda ahvol yanada keskinlashadi. Ushbu suratda 2-chi Ozarbayjon-Armaniston urushi tasvirlangan. Tog'li Qorabog' aholisi 1988-yilda mitinglar uyushtiradi va hududning Yerevan bilan birlashishini talab qiladi. Gorbachev SSR konstitutsiyasining 78-moddasiga muvofiq respublikalar o'rtasidagi chegaralar o'zgarishi mumkin emasligini ma'lum qiladi. Bu esa armanlar noroziligini kuchaytiradi. Ular Kavbyuroning 1921-yilgi qarori noto'g'ri va adolatsiz bo'lganini da'vo qiladi. 1988-yil Tog'li Qorabog' yaqinida arman va ozorlar to'qnashuvi bo'lib o'tadi. Bu yerda ozorlar kaltaklangani haqidagi xabarlarga javoban Ozarbayjon shahridagi Sumgayt shahrida armanlar qirg'ini uyushtiriladi. Shahardagi armanlar Armanistonga qochib ketadi. Keyingi 4 yillikda ikki tomon ham o'z hududida qirg'inlar uyushtiradi. 1988-1992-yillarda Ozarbayjon va Armaniston o'z hududidagi ozor va armanlarni almashtiradi. Insonlar bir necha yuz yillardan beri yashab kelayotgan joylarini tashlab, o'z respublikalari tomonga o'tadi. Natijada bir necha qishloqlar butunlay bo'shab qoladi. Gorbachev vaziyatni nazoratga olish uchun Tog'li Qorabog'ga SSR Ichki ishlar vazirligi qo'shinlarini kiritadi va viloyatni armanlar millatchilaridan tozalash uchun xalqqa operatsiyasini o'tkazadi. Biroq to'qnashuvlar to'xtamaydi. 1991-yil SSR parchalangach, Tog'li Qorabog'da vaziyat butunlay nazoratdan chiqib ketadi. Viloyat referendum o'tkazadi va o'z mustaqilligini e'lon qiladi. Boku bu referendum natijalarini tan olmaydi. Ozarbayjon viloyatga o'z armiyasini kiritadi.
to'qnashuvlar boshlanadi. Tinch aholiga hujum qilishlar holatlari ko'payadi. Xususan, arman kuchlari Xo'jaylida Ozarbayjon tomon ketayotgan yuzlab tinch aholi vakillarini o'ldiradi. Harbiy texnika va son jihatidan ustunligiga qaramasdan Ozarbayjon armiyasi bu urushda yengila boshlaydi. Mamlakatdagi ichki tartib buzilib, 3 marta hokimiyat almashinuvi yuz beradi. Ozarbayjonning muvaffaqiyatsizliklaridan so'ng Rossiya Armanistonga yordam bera boshlaydi. Jumladan, Moskva 1 million dollar miqdordagi harbiy qurollarni Yerevanga yetkazib beradi. 2 yil davom etgan urush natijasida Armaniston Tog'li Qorabog'dan tashqari Ozarbayjonning Kelbajer, Fuzuli, Oqtom, Jabroil, Lochin va Zangilon tumanlarini bosib oladi. Shu tariqa Tog'li Qorabog' va Armaniston hududi birlashtiriladi. Armaniston Naxchivonni ham o'qqa tutib ko'radi. Biroq Turkiya yetakchilari, ayniqsa Tansu Chillerning qat'iy ogohlantirishidan keyin avtonom respublika hududiga hujumlar uyushtirilmaydi. Turkiya Armaniston bilan chegaraga o'z qo'shinlarini to'plab, Yerevanni Naxchivonga hujum qilgan taqdirda yuz berishi mumkin bo'lgan jiddiy oqibatlar haqida ogohlantiradi. Ushbu suratda 2-chi Ozarbayjon-Armaniston urushidan so'ng Armanistonga o'tgan Tog'li Qorabog' va Ozarbayjon yerlari tasvirlangan. 1994-yilga kelib, Ozarbayjon armiyasi tushkun kayfiyatga tushib qolgan. Urushni davom ettirish Boku uchun jiddiy salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin edi. Shu bois 1994-yil 5-mayda tomonlar Bishkekda Rossiya vositachiligida o't ochishni to'xtatish to'g'risida shartnoma imzolaydi. 2-chi Armaniston-Ozarbayjon urushi yoki 1-chi Qorabog' urushidan so'ng tabiiyki Ozarbayjon o'zining yo'qotilgan hududlarini qaytarishga intildi. Qorabog'dagi front faolligicha qoldi. Jumladan, 2014-2016-yillarda ikki davlat o'rtasida jiddiy to'qnashuvlar yuz berdi. Ushbu suratda 3-chi Ozarbayjon-Armaniston urushi ramzlaridan biriga aylangan surat tasvirlangan. 2020-yil sentyabr oyida Turkiya va Ozarbayjon qo'shma harbiy mashg'ulotlar o'tkazdi. Mashg'ulotlar tugaganidan bir necha kun o'tib, 27-sentyabr kuni Ozarbayjon qo'shinlari tan olinmagan Tog'li Qorabog' respublikasi bilan front chizig'ining janubida keng ko'lamda hujum o'tdi. Janglarda og'ir artilleriya, zirhli harbiy texnikalar, raketa va dronlar, shuningdek, xalqaro hamjamiyatning katta qismi tomonidan taqiqlangan kasetali o'qlar va ballistik raketalardan foydalanildi. Turkiya tomonidan taqdim qilingan dronlar Ozarbayjon qo'shinlarining ustunligini ta'minlashda muhim rol o'ynadi. Ozarbayjon armiyasi 44 kunlik urush davomida Armaniston tomonidan 1992-1994-yilgi urushda egallab olingan tumanlarni qaytarib oldi. 8 noyabr kuni Ozarbayjon kuchlari qadimgi Qorabog' xonligi poytaxti bo'lgan viloyatdagi 2-chi muhim shahar Shushani qo'lga kiritdi. Bu shahar 1992-1994-yilgi urushda Ozarbayjon kuchlarining tayanch nuqtasi bo'lgan. Keyinroq armanlar tomonidan bosib olingan edi. Shusha qo'lga kiritilgach, 9 noyabrda Moskvada 3 tomonlama muzokaralar bo'lib o'tdi. Unda erishilgan kelishuvlarga muvofiq Armaniston Tog'li Qorabog' atrofidagi Ozarbayjon yerlarini qaytarib berish, Ozarbayjon va Naxchivon Respublikasi anklavi o'rtasida transport koridori ochish majburiyatini oldi. Shuningdek, Tog'li Qorabog' Ozarbayjon chegarasi va Qorabog'ni Armaniston bilan bog'lovchi Lochin yo'lagi xavfsizligini ta'minlash uchun mintaqaga Rossiya tinchlikparvar kuchlarini kiritildi. 44 kunlik urush Ozarbayjon kuchlari jangovar salohiyati ancha o'sganini ko'rsatdi. Havo zarbalari yordamida Ozarbayjon armiyasi Armaniston kuchlarining asosiy texnikalarini yo'q qildi. Bu urushdan so'ng Armaniston armiyasi amalda hujumkorlik imkoniyatini yo'qotdi. Ushbu suratda Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan va Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Yevropa Kengashi raisi Charles Michel vositachiligidagi muzokaralarda. 2022-yil avgust oyidagi surat. Yaqinda boshlangan navbatdagi to'qnashuvlar oldingilaridan farq qilib, bu safar Ozarbayjon o'zi ham Armaniston hududi deb tan oluvchi Jermuk va Vardenis shaharlariga zarba berdi. Ozarbayjon dronlari Armanistonning chegara pozitsiyalari va ta'minot nuqtalarini nishonga oldi. Harbiy kurash olib borish deyarli foydasiz ekanligi bois, Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan darhol xalqaro hamjamiyatga murojaat qildi.
Hozirda Ozarbayjonning asosiy maqsadlari amalga oshirilgan. Boku Lochin yo'lagini nazorat qilmoqda va Tog'li Qorabog'ni o'rab olgan. Tan olinmagan respublika oxir-oqibat Ozarbayjon yurisdiksiyasiga o'tishi ehtimoli yuqori. Ozarbayjon rahbariyati esa buni hozir qulay fursat bo'lganida amalga oshirmoqchi. Mintaqadagi xavfsizlikni ta'minlanish kerak bo'lgan Rossiya Ukrainadagi urush bilan band. Qolaversa, ruslar u yerda muvaffaqiyatsizlik uchrayapti. Bu esa Ozarbayjon va uning ittifoqchisi Turkiyani fursatdan foydalanishga undamoqda. Sentyabrdagi zarbalar Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevga Pashinyan bilan muzokaralarda ustunlikka erishish, Yerevanni o'z shartlarini qabul qilishga majburlash da yordam beradi. Boku Yerevan 2 yil oldingi va'dasini bajarib, Naxchivon bilan bog'lash kerak bo'lgan Zangizor yo'lagini ochishini xohlamoqda. Biroq bu Aliyev hukumatining oxirgi va yagona istagi bo'lmasligi mumkin. Ozarbayjon va Naxchivonni ajratib turuvchi Zangizor viloyati ham tarixan Ozarbayjon xonlariga tegishli bo'lgan va armanlar Stalinning 1921-yil qaroridan norozi bo'lgani kabi ozarbayjonliklar ham do'stlik ramzi sifatida berilgan bu viloyat haqidagi qarorni o'zgartirishni o'ylashi mumkin. Lekin bu juda jiddiy qadam bo'ladi. Chunki mintaqadagi ozarbayjonliklar bu yerlarni allaqachon tashlab ketgan va hozirda bu viloyatda asosan armanlar yashaydi. AQSh va Yevropa ittifoqi tinchlik shartnomasiga erishishga chaqirayotgan bo'lsa-da, ular ham hozirda Rossiya o'rniga Yevropaga neft va gaz yetkazib bermoqchi bo'layotgan Ozarbayjonni xafa qilish niyatida emaslar. Aliyev aynan shu vaziyatdan foydalanib, Armanistonni uning ustunligini tan olishga va mintaqada barqaror status quo o'rnatishga harakat qilmoqda. Ushbu maqolani Muhammad Qodir Sobirov tayyorladi. Ushbu maqola Telegramdan Ulug'vor Sharq tarixi kanalidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.